Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bright O'zbekiston xalqaro axborot portali yana e'tiboringiz markazida. Xabaringiz bor, Prezident ta'lim muassasalari agentligi tashabbusi bilan raqamli avlod qizlari marosimi har yili o'tkazilishi bir an'anaga aylanib bormoqda. Aynan shu sabab joriy yilning 4-mart kuni tadbirning 5-chi kuni bo'lib o'tmoqda. Mazkur IT oromgohi 5 kun davom etib, darslar davomida ishtirokchilar mobil dasturlash, raqamli dizayn, fashion, SMM PR, branding hamda biznes analitika bo'yicha mahorat darslarida qatnashdi. Mazkur uchrashuv doirasida mehmonlar qizlar bilan o'z faoliyatlari haqida so'zlab bergan holda yo'nalishlarini bo'yicha ko'proq izlanish va maqsad sari betinim harakat qilish lozimligini ta'kidlab o'tishdi. Raqamli avlod qizlari umuman qizlarimizni ta'limga bo'lgan e'tibor, shu bilan birgalikda qizlarimizni aniq fanlarga, zamonaviy kasblarga yo'naltirish maqsadida raqamli avlod qizlari mana 3-chi yil bir qancha xalqaro dasturlar asosida biz ta'lim berib kelmoqdamiz. Albatta, bir hafta davomida qizlarni respublikamiz bo'ylab chekka-chekka hududlardan barcha tuman viloyatlardan topshirishga imkoniyat berib, ularni birgalikda jamlab, ularni mobil ilovalar yaratish bo'yicha, saytlar yaratish bo'yicha, dizayn yo'nalishlari bo'yicha, raqamli marketing, raqamli dizayn yo'nalishlari mana bu yil yangi yo'nalishimiz. Shu bilan birgalikda management yo'nalishlari bo'yicha bir hafta davomida intensiv xalqaro ustozlar, shu bilan birgalikda mahalliy ekspertlar bilan birgalikda ularga yo'nalish ta'lim berib kelmoqdamiz. Tadbir agentlik tizimidagi Al-Xorazmiy maktabida bo'lib o'tdi. Unda ishtirokchi qizlar o'z loyihalarini taqdimot etishdi va sovg'alarni qo'lga kiritishdi. Bright O'zbekiston xalqaro axborot uchun maxsus tayyorlandi. Bizni kuzatishda davom eting.